Men hozir yig'lashni ham, kulishni ham bilmayman. Endi dieta, правильное питание, sportni boshlayman deganimda, menga kunora shunaqa sizga narsaga bormoqchimiz degan takliflar juda ham ko'p kelyapti. Men bundan albatta xursandman, lekin отказ berish bilasizlarmi qanaqa qiyin ishadi. Shu setni men tug'ilgan kunimga yuborishdi va yonida mana shunaqa chiroyli tortik bilan. Shu desanglar, bismillah deb boshlasak, mana eng ko'p yegan narsam palva shirinligi bilan dubayskiy trifle. To'g'ri aytdimmi? Lekin men buni уже ozginasini yeb ko'rdim kecha, chunki dubayskiyni ko'proq svejligida yeyish kerak va menga yoqdi. Ham svejligida yemaganimda afsuslanmayman, lekin umuman iloji yo'q edi. Shu safar bugun kech bo'lsa ham men sizlarga olishga qaror qildim. Aslida mana shu krem g'ichir-g'ichir bo'lishi kerak edi, lekin men xolodilnikda ko'p ushlavordimmi, уже yumshab qolibdi. No. Malinasi bilan og'izda просто erib ketadi. Esa bu bizda yana bir marta yonida yeb beraman. Keyingisi bu bizda adashmasam Snickers bo'lsa kerak. Prям mana shu joydan, чтоб hamma narsasi birato'la olinsin. Idealni. Bu ham mazali. Menimcha bizda fistashka malina bo'lsa kerak. Plus buni ichida banan, oq krem, malina va ko'rib turganingizdek shokolad. Keyingisi lot bizda bu pechenye. Chenyasi pisочный, lekin shu bilan birga juda ham sochный. Shokoladi ham juda ham mazali hamda shirasi ham me'yorida. Na desert esa desertni olib qo'ydik. O'zim tortim zakaz qilayotganda shunaqa zakaz qilayman deb o'ylayotgandim, lekin qaranglar, nasibda o'zi keldi. Ham nachinkasi malina hamda bananli ekan. Shunaqa qilib Lola Cake'ga kattakon rahmat. Это было, очень вкусно.